Assalomu alaykum, azizlar. Qani, topinglarchi, kim mani oldimga keldi? Bolajonim, ukajonim, Hikmat aka, joningiz sog' bo'lsin, rahmat. Va albatta, haligi nima deydi, tog' гора не идет, Магомеду, Магомед идет горе deydiyu. Mana biz oshga borolmagan bo'lsak, oshni o'zi bizga keldi mana. Subhanalloh. Ukajonim, qo'shganingdan qo'sha qarigan. Otani duosini olgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Otani duo qilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi, chunki otani bolaga, bolani otaga duosi Allohni oldiga beparda boradi. Hikmat aka, farzandingiz orzu havasini ko'ring. To'ylari muborak bo'lsin, inshaalloh, inshaalloh. Mayli, to'yga borolmadim, hozir ko'zimga yosh kelyapti. To'yga borolmadim, lekin Emiratga boramiz. Butun xalqimiz, xudo xohlasa, kutayotgan bayramda farzandingiz taqdim etadi. Dadajoningni qilgan orzu, umid, havaslari mana sanda, xudo xohlasa, ro'yobga oshadi. Bolajonim, baxtli bo'lgin, qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar. Osh uchun rahmat. Bugun endi, xudo xohlasa, bayram bo'ladi. Hammaga rahmat, duo qilinglar, duoda gap katta. Inshaalloh, Emiratda bir tana, bir jon, buyuk O'zbekiston bo'ladi. To'ylar muborak.